Assalomu alaykum. Xayrli kech. Darsimizni boshlaymiz. Eng yomoni hali rang qo'yilmagan bo'lsa edi. Ha, bor. Bunda bor. Bunda ham. Bor. Xo'p, bo'lmasa boshladik. 22-misoldan boshlab tahlilni davom etkizamiz. E'tiboringizni qarating. Xo'sh, 22-misolda nima deyilmoqda? Qarang. 22-misol va shunga o'xshash misollarda bundan oldin ham aytib ketgan edim. Bundan oldingi darslarda ham aytganman, ya'ni ildizosida 2-1. Ha, kechirasiz. Xo'sh. 2 ildizosida 2-1. Ko'paytirilgan 4-darajali ildizosida 9+4 ildizosida 2 bo'lsa, mana buni natijasi bor-ku, mana shu narsa. Nechinchi darajali ildizda turibdi desangiz, bu 4-darajali ildizda turibdi. Bu esa 2-darajali ildizda turibdi. Bu 2-darajali ildizni 2 ga ko'paytirsangiz, 4-daraja bo'ladi. Ora minus, orasi plus. Demak, birinchi ish qilib, 4-darajali ildizda 9+4 ildizosida 2. Mana shu narsa bizlarga. Ana shu narsa. Mana buni xuddi joylashuvlari ham bir xilda, orasi minus emas, bunda plus bo'lgani uchun shuni plusligiga teng bo'lib qoladi. Ya'ni 4 emas, 2-darajali ildiz, 2 ildizosida 2 -1. Buni sababini oldingi darslarimizda aytib o'tganman. Mana 2 abiga qo'yib olasiz, ildizosida deb 2 ta qo'shildiz qilib olasiz. Esizga kelyaptimi? Keyin esa mana bu natijasini buni joyiga joylab yuborsak, eshitaman. Aha. Yo, mana bu yerni plus edim, men minus qilib ketibman. Plus bo'lsa plus. Demak, joylashtirib yuboradigan bo'lsak, ikkinchi ishimiz bunga biz innamadik. Ildizosida 2 ildizosida 2 -1. Bunga tegmadik. Ko'paytirilgan mana buni esa ildizosida natijasini keltirib qo'yamiz. 2 ildizosida 2 +1 qo'yyapmiz natijasini. Endi bu ham 2-darajali ildizda, qarang, bu ham 2-darajali ildizda. Bizlar demak buni bitta katta yagona ildizni ostiga olib yozsak bo'lar. Ya'ni 2 ildizosida 2 -1 ko'paytirilgan 2 ildizosida 2 +1 qilib. Tasvir yaxshimi? Bular yaxshi ko'rinyaptimi siz uchun? Qarangchi. Hammasi joyidami? Hozir men damashkani o'chirib kelay. Bo'ldi. Xo'sh, endi bizlar yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, a minus b ko'paytirilgan a plus b, mana shu formula yoyilishi bu yerda turibdi. Bir qavs minusdan, mana ikkinchi qavs esa plusdan, orasida esa ko'paytirish amali. Demak, buni yopilishi a kvadrat minus b kvadrat shaklida yopilishi kerak. Bu katta ildizni ichida yopiladi faqat, chunki ildizni ichida turibdi bu. A kvadrat desa mana 2 ildizosida 2 ni kvadrati. Yaxshi ko'rinyaptimi? Kvadrati. Mana bu yerda kvadrat. Kvadrati minus 1 ning kvadrati. Bilasiz, 1 ni kvadrat baribir 1 bo'ladi. Mana bu kvadrat esa har qaysisiga tegishli bo'lsa, mana bu ham 2 ga ham ildizosida 2 ga tegishli bo'lsa, demak 2 ga tegishli bo'lganda 2 ni kvadrat 4 bo'ladi. Ildizosida 2 ga tegishli bo'lganda ildiz bilan kvadrat qisqarib ketadi-da 2 ni o'zi bo'lib qoladi. Bu ham katta ildizda ichida ayrilgan 1. Ayrilgan 1. 4 ga 2 8, 8 dan 1 ni ayirsangiz 7 bo'ladi. Katta qolgan ildizda ichida bo'lib qolyapti bu ham. Ildizosida 7 degan javobni o'zi bo'lish kerak. Ushbu variantimiz D variantda ko'rsatilgan. Keling 23 ni ham ishlab olaylik. 23. Mana shu plamaster. Xo'p, davom ettiramiz. Qarang, 23. 23 da nima deyilmoqda? Qarang. Ildizosida 3 minus 2 ildizosida 2 ko'paytirilgan
4-chi darajali ildiz ostida 17 plus 12 ildiz ostida 2. Qarayapsiz, katta darajali ildizda siz mana bu kichik darajaliga keltirsangiz bo'ladi. Qanday qilib? Hozir qarang. Mana shuni birinchi ish qilib, bu yoqdan nima tengligini yozib olaylik. 4-chi darajali ildiz ostida 17 plus 12 karra ildiz ostida 2 turibdi. Xo'p, endi nima qilamiz qarang? Ana shunaqa misollardagina siz shu uslubda foydalansangiz bo'ladi. Agar o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, bu usulni qo'llamang. Ikki abiga qo'yib ishlaganingiz ma'qul. Lekin hozir vaqtdan yutish uchun, erta testga kirganingizda ham birdaniga ishlab ketishingiz uchun mana shunday qilib ketsangiz ham bo'ladi. Faqat ishonch komil qilingki, mana 3 ta kvadrati va mana buni kvadrati qarang. 3 ta kvadrati plus 2 ildiz ostida 2 ni kvadrati. Bu a kvadrat plus b kvadrat bizaga nimaga teng edi desa t kvadratga teng edi. Mana buni biz t deydik. Esizdami? 2 abiga qo'yganimizda aytardik-ku, nega bularni olyapmiz desa, ana sheriklardan oling. Agar kvadrat haqiqatdan buni bersa, xuddi shuni o'zini orasi plusdagi bo'lishga 100% ishonchingiz komil bo'laversin. Qarang, 3 kvadrat 9 bo'ladi. Plus har qaysi tegishli bo'lganida 2 ni kvadrat 4, ildiz bilan kvadrat qisqarsa 2, 4 kere 2 8 ni beradi. 9 ga 8 ni qo'shib yuborsangiz 17. Mana, mana buni 17, bu yerda ham 17. Tasvir yaxshi ko'rinyapti? Demak, bizni ishonchimiz komilki, xuddi shu narsani 3 plus 2 ildiz ostida 2. Oldin 4-chi darajali ildizida, endi 2-chi darajali ildiz ichi esa ana bu ichi mana bu narsaning o'zginasi bo'ladi degan. Endi qarang, ikkinchi ishimiz. Bizlar bunga indamadik. Buni o'zini yozamiz. Ildiz ostida 3 minus 2 ildiz ostida 2. Ko'paytirilgan. Mana buni esa natijasini olib borib qo'yamiz. Mana shu narsani. Natijasi shuda. Buni olamizda otib yuborib, uloqtirib, natijasini olib borib qo'yasiz. Ildiz ostida 3 plus 2 ildiz ostida 2. Chunki 2 va 1 narsa. Bu ham bitta narsa. Teng bir-biriga. Xo'p, endi bu ildizda bitta qilib olsak bo'ladi. 3 minus 2 ildiz ostida 2 bilan nima ko'payapti desangiz, mana bu 3 plus 2 ildiz ostida 2 ko'payapti. Xo'p, xuddi mana bu kabi bo'lib qolyapti hozir. A minus B, A plus B. Mana formulani yopilishiga yopib olishimiz kerak. Yoyilish berilsa. Xo'p, bu formulani yopib oladigan bo'lsak, quyidagi ko'rinishga kelib qoladi, qarang. A kvadrat 3 kvadrati minus, xo'p, 2 ildiz ostida 2 ni kvadrati bo'lyapti. 3 kvadrati bilasiz 9 bo'ladi minus 2 ildiz ostida 2 ni kvadrat, hozir mana bu yerda ko'rdik, 8 ga teng bo'lib qolar ekan. Chunki 2 ga tegishli bo'lganda 4 bo'ladi, bunga tegishli bo'lganda ildiz bilan kvadrat qisqarib ketadi, 2 bo'ladi. 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8 bo'ladi. Bundan keyin eslab qoling, juda ko'p hollarda uchraydi mana shu narsa. 2 ildiz ostida 2 ni kvadrat 8 bo'ladi deb ketavering. Xo'p, 9 dan 8 ga ayirsak 1 bo'ladi, u ham ildizni ichida, 1 dan ildiz baribir 1 chiqib ketaveradi. Javobimiz bunda ham D variant bo'lar ekan. Davom etkizaman shu yergacha agar savollar bo'lmasa. Ketaversinmi? Yo'q, savol yo'q. Xo'p, endi keyingilariga qarangda mana shu shunaqa misol, bu misolimiz mana bu yerda berilyapti. Tak. Hozir ana 24 kubi degan. Hozir buni ham ishlaymiz. Qarang. Doskadagini o'chirib tashlaymi? Ketaversin, ha, doskadagi. Yo, 2 abiga qo'ysangiz bo'lmaydi, buni hozir men aytib o'taman. Qarang. Hozir mana shu misolimiz 24 ni ishlaymiz. 24 ni qarang. E'tibor bering. 24 da nimalar deyilmoqda. Yaxshilab e'tibor bersangiz, bu 3-chi darajali ildiz ostida 80 plus 48 ildiz ostida 3.
Mana mana shunday berilyapti. Bu misolimizda quyidagicha ishlab olamiz, qarang. Mana bu formula bor-ku. A plus b ning kubi. A plus b ning kubi. Bu a kub plus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat. Keyin esa plus b kub. B kub. Mana shu shaklda yoyilar edi. Bundagi 3 ni hamda a ni bittasini b'dan bittasini chiqarib oladigan bo'lsak, bu a plus b ni kubini ikkinchi yoyilishi bor. Aynan shundan foydalanishingizni tavsiya qilaman. Mana bu ikkovini bir joyga yozing. A kub, undan keyin plus b kub deb yozing. Plus bu yerdan 3 ni chiqarib ketsam, hamda a ni chiqarib ketsam va b ni chiqarib ketsam, ichkarida a plus b qoladi. A plus b qolyapti. Endi e'tiboringiz qarating, mana shu formulaga qo'yib yuborishimiz kerak. Hozir bizlar yaxshilab e'tibor bering. Hozir mana bu variantlarini keltiraydi sizga, qarang. A variantda aytayaptiki, xo'p, 4 ildizosida 3 plus 1. B variantda aytilyapti, 2 ildizosida 3 plus 2. C variantda aytilyapti, 4 ildizosida 2 plus 2. D variantda aytilyapti, 3 ildizosida 2 plus 2. Xo'p, E variantda aytilyapti, 2 ildizosida 3 plus 1. Hozir mana bu yerdagi ildizosida 3 ga qarang. Ildizda ichida 3 qolib ketgan. Bu degani mana bu ABda ildizosida 3 bo'lgan, yo A da bor, yo B da bor. Ildizosida 3. Demak, ildizosida 3 bo'lganlari javobga da'vogarlikni saqlab qoladi. Ildizosida 3 bo'lmaganlari esa o'yindan chiqib ketadi. Masalan, mana bu ildizosida 2 bo'lib qolgan, bu javob bo'lmaydi. Mana bu ham ildizosida 2 bo'lib qolgan, bu ham javob bo'lmaydi. Ildizosida 3 qatnashgan A javob bo'ladi, B javob va E javobda ildizosida 3lar bor. Qayerdan bilyapmiz? Chunki mana bu yerda ildizosida 3. Mana. Misolda. Demak, bularda ham ildizosida 3 qatnashganlar javobga da'vogarlik qila oladi. Bularda ildizosida 2 bo'lganlar esa chiqib ketaveradi. Endi davom etkizamiz. Qarang. Ikkalasini kublar yig'indisi, 80 ni berishi kerak. Hozir bu yerda kublar yig'indisi 80 ni beradimi? Yo'q, mana bu yerda 80. Mana buni kubga ko'taramiz, buni kubga ko'taramiz, qo'shganimizda 80 ni berishi kerak. Hozir qarang. Shu joyga e'tibor bering. Buni ham sal soddalashtirib olamizmi-kin? Bizaga kublar yig'indisi emas, hozir shu yerda sal kamchilik bo'ldi. Mana bu a kub plus b kub bo'yicha yoyadigan bo'lsak, xo'sh, xo'p, mayli shunday turaversin. Ana endi hozir qarang. AB borda, AB 48 3 qarang. Ana bu yerda ikkitasini ko'paytirsak, bu bittasi A degani, bittasi B degani. Mana bunisi AB. AB bo'lyapti-da bu yerda. 3 AB. Bu yerda hozir 48 ildizosida 3 ni beradiganini topishimiz kerak. Ikkovini xo'p, bu yerda hozir 8 24 bo'ladi. Xo'sh, yo, u ham emas. Hozir shuni kubga ko'targanimizda, qaysidir birini kubga ko'targanimizda bizaga mana bu holatga qaytish kerak. A kub bo'lyapti, mana bundan 3 ildizosida 3 16, 16 ni 3 ga ko'paytirsak 48 ildizosida 3 bo'lar A kub. A plus 3ab kvadrat. Xo'sh, bu 3 ga karrali emas. Unda gap ketmayapti. Xo'p. Hammasini kubga ko'tarib chiqish kerak, iloji yo'q boshqa. Mana bundan bir yechim keltirib bo'lmaydi. Hammasini kubga ko'taramiz. Qarang, mana bu formulaga qo'yib, kubga ko'tarsangiz, mana shu formulaga qo'yib. Ichkaridagi buni beradimi, yo'qmi? Mana buni beradimi, yo'qmi? Buni kubga ko'tarsak, a kub bo'lyapti. 4 ildizosida 3 ni kubi kubga ko'tarib chiqamiz hammasini.
Agar bu ichkaridagisini bersa, demak shu javob bo'ladi. Plus b ko'p bo'lyapti, 1 ni ko'pi 1. Plus 3 a bo'lishi kerak, 4 ta lizosida 3. B'imiz 1. Ko'paytirilgan 2 on yig'indisi. 4 lizosida 3 plus 1. Mana. Mana buni ko'paytiradigan bo'lsak 12 12 ni bunga ko'paytirsak 48 ilzosida 3 bo'ladi. Qarang, ichkariga ochib chiqing mana buni. Xo'p. Yo bo'lmasa 4 dan 4 mana bunga qo'ying, qulayiga. Pastdagi sal noqulay bo'lyapti, chunki hisob kitobi qiyin bo'lib ketadi bunda. Tepadagisiga qo'yib yuboring. A kub plus 3 a kvadrat b. 3 a kvadrat mana bu 4 ilzosida 3 ni kvadrati b'imiz 1 ga teng. Plus davomi qarang. 3 a ni o'zi endi kvadrati yo'q. 4 ilzosida 3 ni o'zi b kvadrat 1 ni kvadrat baribir 1 bo'laveradi. Plus 1. Bu kub ham bunga tegishli, ham bunga tegishli. Bunga tegishli bo'lganda 4 ni kubi 64 bo'lib ketadi. Xo'p, ilzosida 3 ga tegishli bo'lganda qarang. Ilzosida 3 ni kubi. Bu degani ilzosida 3 karra 3 karra 3 degani. Bu ildizdan ikkitasi chiqib ketsa 9 bo'ladi. Bu ikkovdan 3 chiqadi va ildizda ichida yana 3 qolib ketadi. Bundan 3 chiqyapti va mana bu ildizda ichida yana 3 qolib ketyapti degan. Plus mana bu har qaysiga ta'sir ko'rsatsa 3 karra 4 ni kvadrat 16 karra bu 3 ildizosi 3 kvadrat 3 bo'ladi. O'zi shu yerda o'zida bu xato variant ekanligini bemalol qo'rqmasdan aytaversangiz bo'ladi. Nimaga? Chunki 64 ni 3 ga ko'paytiring, nima chiqib ketib qoladi? 12 ni x bir dilda 18 19 192 davomida ildizosi 3. A bunda 48 ildizosi 3 bilan chegaralanish kerak. Hozir 192 ildizosi 3 bo'lib ketib qolyapti. Xo'p, demak, bu emas. Biz bildikki, demak, mana bu 6 turgan ildiz ostida 3 ni oldida turgani kichkinaroq bo'lish kerak ekan. Masalan, mana bu ikkalasidan birov bo'lishi aniq. Keling, shuni ko'ramiz. Bu javob bo'la olmasligini bildik. Nima uchunligini tushundingiz? 192 ilzosida uchib ketdi. A bizada 48 ilzosida uchib bo'lsa bo'ldi edi. A kub bo'lyapti. 2 ilzosida 3 ni kubi. Kubga ko'taring mana shuni. Mana bu formulaga qo'yib yuboryapmiz. Juda ham oddiy, qarang. Plus 3 a kvadrat 3 2 ilzosida 2 ni kvadrati. Ko'paygan b bo'lyapti. B'imiz 2 plus 3 karra a ni o'zi bo'lyapti. A ni o'zimiz mana bu 2 qo'yib qo'yman. 3 ana shu 3. Endi 3 karra a bo'lyapti. 2 ilzosida 3 b kvadrat b'imiz 2 bilasiz. B ni kvadrati 2 ni kvadrati 4 plus b kub 2 ni kubi 8. Endi bu kub har qaysiga ta'sir ko'rsatsa 2 ni kubi 8 bo'ladi. Bu ildizosida 3 ni kubi mana. Ildizosida 3 ni kubini bu yoqqa yozib qo'ydim. 3 ildizosida 3 bo'lyapti. Xo'p, qarang, bunda bir nima bor-da, nima desa bo'ladi? Mana bunda. 3 karra 8 24 bo'lyapti-da. Bunga o'xshab 192 ildizosida chiqib ketmadi-da. Mana ajobga o'xshab. 48 ni berish olish ehtimol bor mana shunda demoqchiman. Qarang, davom ettiramiz endi. Xo'p, plus plus bu kvadrat har qaysiga ta'sir ko'rsatganida 3 karra. Xo'p, 2 ni kvadrat 4, ilzosida 3 ni kvadrati 3 ni o'zi va davomida yana 2. Plus 3 karra 2 6 bo'ladi. 6 karra 4 24 bo'ladi. 24 ilzosida 3. Mana ilzosida 3. Va plus 8. Mana. Endi shuni hisoblab qo'ysak bo'ldi, qarang. 3 karra 8 24 ilzosida 3. Buni ko'paytirsak 12. 12 ni 3 ga ko'paytirsak 36. 36 ni 2 ga ko'paytirsak plus mana bu ko'paytmamiz 72 bo'lar ekan. Davomida qarang, 24 ildizosida 3 va davomida plus 8 bor. Endi bilasiz, 24 ta ildizosida 3 ga 24 ta ildizosida 3 ni qo'shib yuborsangiz va mana 72 ga 8 ni qo'shib yuborsangiz mana bu ikkovi 80 bo'ladi. Plus bu ikkovini qo'shib yuborsangiz 48 ilzosida 3 bo'ladi. Demak, b javobni kubga ko'targan edik. Mana bu ichkaridagi narsa hosil bo'lib qoldi. Boshqa iloj yo'q endi. Mana shunday qilib ishlashingiz kerak. Yoki yana bitta yo'li bor. Qarang, buni nima qilamiz? Endi mana berilishi nima,
xohlasangiz mana bu ichkarisi nima bo'lib ko'ramiz, lekin bo'lish bor-ku, noodatiy bo'lish bo'lish kerak. Ya'ni mana bunday qilib ko'ramiz, qarang. Xo'p, 10 plus 6 ilzosida 3. Shuni masalan 4 ga bo'laman desam, lekin buni 6si yo'l qo'ymaydi. Bunisidan foydalana olmaymiz shuning uchun. Birinchi A javobda. Berilishdan foydalanaman. A javobda men berilishdan foydalanyapman. 80 plus 48 ilzosida 3 ni bo'layapman 4 ilzosida 3 plus 1 ga. 48 ilzosida 3 bo'lish uchun go'yoki mana bunday qilib olamiz. 12 ilzosida 3 tadan beryapmiz. 80 bo'lish uchun esa 80 tadan beryapmiz 1 ga. Shunda oddigini ko'paytirib 6 tagisini ko'paytiramiz, bunisiga indamaymiz. 48 ilzosida 3 plus 8 kere 10 80 ayirib olsangiz 0. Mana bu yerda hosil bo'lgani keyingi tagi chizganlarim bilan mos bo'lsa o'sha javob bo'la oladi. Agar mos bo'lmasa u javob bo'la olmaydi. Hozir bu yerdan 4 ni chiqarib keting yo boshqa qiling, mana 4 ni chiqarib ketsak bu yerda 3 ilzosida 3 qoladi. 4 chiqarib ketsak mana bu yerda 20 qoladi. Mana bular bilan mos bo'lmaydi. Qarang, 3 ilzosida 3 plus 20 tagiga chizganlarim bilan. Endi navbat B variantga. B variantni xohlasam, misol berilishdan foydalanib bo'laman, xohlasam mana bundan bo'laman. Keling, misol berilishdan foydalanib bo'lay buni ham. 80 plus 48 ilzosida 3 bo'lyapti. Shuni bo'layapman B variantga. 2 ilzosida 3 plus 2 ga. 48 bo'lish uchun bunga endi 24 tadan beraman va ilzosida 3 ham bo'lsin. 24 ni 2 ga ko'paytirasiz 48, ilzosida 3 ham bo'ladi. 2 80 bo'lish uchun 40 tadan berasiz. 40 ni 2 ga ko'paytirasiz 80 bo'ladi, ayirib olganingizda 0 bo'ladi. Endi mana bundan 4 ni olib chiqib ketsak yoki 8 ni olib chiqib ketsak bo'ladi. 8 ni olib chiqib ketadigan bo'lsak, mana bu yerda nechi qoladi? 3. 3 ilzosida 3. Yo'q, 4 ni olib chiqib keting shu yerdan. 4 ni olib chiqib keting. Ayo 8 farqi yo'q ekan. 8 mi 4 ni farqi yo'q. Chunki ikkalasi ham bor ekan. Men yaqqol ko'rinsin deb aytayotaman. Bunisi ko'rinsa ham, bunisi ko'rinsin deb. Farqi yo'q, qarang. Xohlasangiz bundan 8 ni olib chiqib ketsangiz, bu yerda nechi qoladi? 3 ilzosida 3 qoladi. 8 olib chiqib ketsangiz, bu yerda 5 qoladi. Agarda 6 ni olib, kechirasiz, 4 ni olib chiqib ketaman desangiz, bu yerda 6 ilzosida 3 qoladi. Bu yerda esa 4 olib chiqib ketsangiz 10 qoladi. Mana bunisi ham bor, mana xohlagan xohlayman desangiz, mana pastdagisi 6 ilzosida 3 ga 10 qo'shilyapti. 6 ilzosida 3 ga 10 qo'shilyapti. Bunisi ham bor mana. 3 ilzosida 3 ga 5 qo'shilyapti. 3 ilzosida 3 ga 5 qo'shilyapti mana. Endi keyingi variantlarni ham sinab ko'ramiz desak, ilzosida 2 larni sinab o'tirmang. Bular o'zi shundoq ham javobdan chiqib ketadi. Bu yerda ilzosida 3 bo'lib turibdi, bu yerda ilzosida 2 bo'lib turibdi. Keling, mana bunisini A variantini sinab ko'ramiz. Berilishini xohlasak mana bu yerdagilarni, xohlasak buni, xohlasak buni 2 ga karrali bo'lganini olib ishlatsak bo'ladi. Keling, bu safar mana bunisidan foydalanay. 10 plus 6 ilzosida 3 dan foydalanay. Bo'layapmiz 2 ilzosida 3 plus 1 ga. 6 bo'lish uchun 3 3 kere 2 6 bo'ladi. Ilzosida 3 ham bo'lsin. Va 10 bo'lish uchun plus 10. 10 ni 1 ga ko'paytirsangiz 10 bo'ladi. Demak, bu 10 plus 6 ilzosida 3 ayirardik 0. Qarayapmizki, 3 ilzosida 3 ga 10 qo'shilgan, na bu yoqda bor. 3 ilzosida 3 ga 5 qo'shilgan, lekin 10 qo'shilmagan. Bu buni bermadi. Buni ham bergani yo'q. Xullas, noto'g'ri variant ekan. Xuddi shunaqa misolda yana bir to'plamdan ham ko'rib o'taylik. Shunaqa misol hozir topib olsam. Ha? Ha, videoga olinyapti. Olinyapti videoga. Kvadrat ildiz mana. Mana shundan. Shunda B variantimiz javob bo'la oladi. Hozir 1 daqiqa endi vaqtingizni olaman. Topolsam hali.
Mana bilmayman bormi, yo'qmi. Agar yoningizda abituriyent bo'lsa, izlashing. Chiqib qolar balki. Menimcha yo'q, izlagan payt chiqmaydi-da shunday. Xo'p, mayli, xullas shu. Yaxshi, yo'lingizdan chiqsa, mana shu birinchi usul yoki ikkinchi usuldan foydalanib ishlashga harakat qiling. Xullas, tushundingiz nima bo'lganini? Birinchi usulimizda o'zini kubga ko'tardik, ikkinchi usulda esa mana bunaqa noodatiy bir g'alati usul desak ham bo'ladi buni. Mana to'g'ri kelmaydi. Masalan, ko'pchilik aytadi, shu vaqtda matematikadan xabari borlar. 24 ilzosni 3 tadan bersak, 24 bilan 2 ko'payib 48, ilzosni 3 bilan ilzosni 3 ko'payib 3 bo'ladi. 48 3 ga ko'paytirib olsak, oho, 144 degan natija bo'lib ketadi. Bu bunaqa bo'lmaydi degan fikrlarni aytib qoladi. Yo, buni unday tushunmasligimiz kerak. 48 bo'lish uchun 24 karra ilzosni 3 tadan beramiz. 80 bo'lish uchun 40 tadan beramiz. Alohida-alohida qilib kabi ishlashimiz kerak. Bu endi o'rtalab chiqish yo'li, uslubi desak ham bo'ladi. Qarang. Keyingi misolimiz. Keyingi misol mana 25-chi misolda kelyapti. 25 ga qarang. Bu ham juda yaxshi misollardan biri. 25-chi misolda aytayaptiki, 6-chi darajali ilzosda 9 plus 4 ilzosda 5. Mana shunday va plus kubinchi darajali ilzosda 50-da 5 plus 2 va ko'paytirilgan kubinchi darajali 50-da 5 minus 2. Bunday misollarda katta ildizga ahamiyat bering. Katta ildizda 3ni 2 ga ko'paytirsangiz mana bu kichkina ildiz mana 2 ga ko'paytirsangiz katta ildizni beradimi yo'qmi? Doimo 2 ga ko'paytirishga nima qiling? Harakat qiling va shu 2 ga ko'paytirishni eslab qoling. Kichkina ildizni 2 ga ko'paytirsa katta ildizni beryaptimi? Bu birinchi talab. Birinchi talab. Haqiqatan 3ni 2 ga ko'paytirsak 6 ni beryapti. Endi keyingisi. Mana buni a deb olsak, kichkina ildizdagisini, buni b deb olsak, kvadratga ko'tarsak bizlarga t ni beryaptimi? T mana bu. Demak, a ni kvadrati, ilzosi 5 ni kvadrati plus b ni kvadrati 2 ni kvadrati t'imiz 9. Mana bu t bizaga. Bu kvadrat bilan ilzosi qisqara 5, 2 ni kvadrati 4 teng 9. Qo'shib yuborsangiz 9 teng 9 bo'lyapti. Demak, haqiqatan bu yerdagi sonlarni kvadratlar yig'indisi mana bu 9 ni beryapti. Demak, buni bizlar natijasini yozishimiz mumkinki, mana bunday qilib qarang. 6-chi darajali ilzosda 9 plus 4 ilzosda 3 ni, 5 ni biz mana bu xuddi ora plus bo'lsa, xuddi shu narsani plusligi, orasi minus bo'lsa, xuddi shu narsani minusligi qilib yozishimiz mumkin. Demak, ilzosda 5 plus ekan orasi, buni ham plus qilamiz. 2 kubinchi darajali ilzosda. Mana bu uning natijasi, olib borib qo'yamiz joyiga. Shunda kubinchi darajali ilzosda ichida ilzosda 5 plus 2 buni joyiga keldi, ana buni joyiga qo'shilgan. Kubinchi darajali ilzosda ilzosda 5 qo'shuv 2. Bu qavsda ichi bo'lyapti. Bunga indamadik, mana shu joyda turibdi. Buning joyiga esa mana natijasini qo'yib yubordik. Keyin qanday bo'ladi davomi? Qarang. Davomi quyidagicha. Xuddi shu narsadan nechta bo'lyapti? Kubinchi darajali ildiz ilzosi 5 plus 2. 3 ta. Bitta qo'shuv yana bitta. 2 ta kubinchi darajali ilzosda ilzosi 5 plus 2 bo'lyapti. Bu qavsdan chiqadigan natija bo'ldi. Degan masterlar. Qavsdan chiqargan natija bo'ldi. Hozir to'xtaysiz.
Ha, bu kaosdan çıkan neticeni endi ko'paytirishimiz kerak. Mana bu nimaga? Keyingi ildizga. Kubinch daraja ildizasida ildizasida 5 minus 2 ga. Bizlar bilamizki, agar ildiz ko'rsatkichlari bir xil bo'lsa, buni bizlar bitta yagona ildizda ichiga olib yozishimiz mumkin. Ildizasida 5 plus 2 va ildizasida 5 minus 2 qilib. Bu bizaga nimani eslatyapti desa, bitta qavs minusdan, bitta qavs plusdan. Biz bunu yopib olsak bo'ladi. Ha, yashang. Faqat kubinch darajali ildizda ichida a kvadrat minus b kvadrat bo'lish kerak. A kvadratimiz ildizasida 5 ning kvadrati. Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Minus. Hozir mana. Hop, minus b kvadratimiz esa 2 ning kvadrati. 2 ning kvadrati. Shunda mana bu kvadrat bilan ildiz qisqaradi. 2 karra kubinchi darajali ildizasida 5 bo'ladi. Ayrilgan 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. 5 dan 4 ni ayirsak 1 bo'ladi. 2 ko'paytirilgan kubinch darajali ildizasida 1. Bundan natija 1. 2 karra 1 imiz 2. Xo'p, javobimiz 2 bo'lib qolar ekan. Bu savolimiz tahlili 26. 26 4-chi darajali bo'lib ko'ringani bilan juda ham oson qolganlariga qaraganda men buni o'chirib tashladim. Bu tahlil etildi. Shunaqa 4-chi darajali kelsa, boyaq 2 abiga qo'yib yuborsangiz bo'lar bemalol. Mana bunday qilib olamiz-da. Voy, chalovchi uchib bo'lmaydi. Ana, endi ketadi. Xo'p, qarang. 26. 26-chi misolda aytilyaptiki, 4-chi darajali ildizda 97 va qo'shilgan 56 ildizasida 3. Mana shunday kelyapti. Biz mana bu ichkarisini shunday 2 abiga qo'yib yuborishimiz kerakki, natijada kvadratlar yig'indisi 97 ni bersin. Mana buni biz t deb olamiz. Shunda biz 2 abiga qo'ymoqchi bo'lsak, 2 karra 28 desak, bu bizaga 2 karra 28 56 ni beradi va ildizasida 3. Biz bilamizki, 28 ning kvadrati 500 ga borib qoladi. 500 ga borib qoladi. 500 dan 600 dan o'tib ketib qoladi. 600 dan o'tib ketib qoladi. Xo'p. Endi buning uchun biz mana bu ichkarisini yana maydalashimiz kerak. Kattasini o'zida olib qolamiz. 7 karra 4 deb 4 ni ildizasida 3 ga berib yuboramiz. 7 ni 4 ga ko'paytirsam, mana bu joy menga 28 ni beradi. 28 ni 2 ga ko'paytirsam, 56 ni beradi. 2 ni joyiga tushiryapman mana. Mana bunday. Ko'paytirsangiz 2 karra 7 14, 14 ni 4 ga ko'paytirsangiz 56 ni beryapti. 2 AB deyapman. Mana bu A ni joyida 7, B ni joyida esa mana bu obshiy hammasi B bo'lib kelyapti. A kvadrat plus B kvadrat bizlarga T ni beradimi? A ni kvadrati 7 ni kvadrati plus 4 ildizasida 3 ning kvadrati bizga 97 ga tenglasha oladimi yoki yo'qmi? Ko'ramiz. 7 ning kvadrati 49 plus bu har qaysiga ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa, 4 ning kvadrati 16, ildizasida 3 bilan ildiz bilan kvadrat qisqarsa 3 teng 97. Buni ko'paytirsam 49 plus 16 ni 3 ga ko'paytirsam 48 barobar 97 bo'lyaptimi yo'qmi? 17 ning 7 si bir dilda 8 97 teng 97. Demak, siz mana buni to'g'ri ajratgansiz. Buni qarangki, nima qilib olamiz? Mana buni ildiz ostida hamda yana ildiz ostida 97 plus 56 ildiz ostida 3 desak bo'ladi. Ya'ni qo'sh ildiz deb olamiz mana. Chunki biza bilamizki, mana bu ikkita ildiz qo'yilmagani bu ikkinchi darajali ildiz deb nomlanadi va bular ko'paytmasi 2 karra 2 4 ni beradi. Biz hozir mana bu ichkarisidan qutulishimiz mumkin. Bu ichkarisidan qutulsak, mana shu ichkarisidan
Bu katta ildiz kutib oladi bizani. Ora plus bo'lsa plus qo'yardik, minus bo'lsa minus qo'yardik. Qaysi katta? 7 kattami, 4 ildiz osti 3 kattami? 7 ni kvadrat ko'rib turganingizdek 49 bo'ldi. 4 ildiz osti 3 ni kvadrat ko'rib turganingizdek 48 bo'ldi. Demak, birinchi 7 ni qo'yib olamiz, keyin esa 4 ildiz osti 3 ni qo'yib olamiz. Bo'ldi, mana ichidagi bitta kichkinaroq ildizdan qutuldik. Kattasiga esa tutildik. Mana bu ikkalovini yana 2 a b ga qo'yib olsak, 2 karra ildiz osti 3 2 2 4 2 a b deyapman. Bu esa t ni berishi kerak bizlarga. A ni kvadrati plus b ni kvadrati teng t bo'lish kerak. A ni kvadrat 2 ni kvadrati plus ildiz osti 3 ni kvadrati teng 7 bo'ladimi? 2 ni kvadrat 4 bilasiz. Bular qisqarsa 3. 4 ga 3 ni qo'shib yuborsangiz 7 7 ni beradi. Bu to'g'ri. 2 ildiz osti 3 dan katta mana bu 2 imiz. Shuning uchun 2 ni birinchi yozasiz. Ora plus bo'lsa plus, keyin esa ildiz osti 3 ni. Katta ildiz shart emas. Birinchi kattasini, keyin esa kichigini yozasiz. Chunki mana bu katta kvadrat va mana bu ildiz bura qisqarsa modulga olinadi va hokazo. U narsani aytmayapman sizga. Chunki juda ham o'zi shu turisham qiyinlashib ketyapti. Ularni aytsam toza ham hazm qilish qiyin bo'ladi. Keyingisi 27 xuddi ana bunga o'xshaydi. Bundan oldin bir nimada ishlagan edik. U ildizlarning birinchi mavzusimidi, o'zi ham o'shalarda tahlil etgandik 27 ni. Esizda bo'lsa, shunga o'xshashini. Mayli hay ishlab ko'rsatib beraman 27 ni ham. Keling shuni ham ko'raylik. Buni nima qilamiz? 27. Qarang. Kubinchi darajali ildiz ostida 216 ko'paytirilgan 512 va orada qo'shish 5-chi darajali ildiz ostida 32 hamda ko'paytirilgan 243. Turli xil ildizlar kelyapti. Ichidagi katta-katta berilgan sonlarni mana 32, 3 va 2 degani emas. İçkarda katta-katta sonlarni biz hammasini ko'zimiz ko'rganini kanonik yoyilma qilib tashlaymiz. 216 ni kanonik yoyilma qilamiz. 2 ga bo'lamiz 108, 2 ga bo'lamiz 54, 2 ga bo'lamiz 27, 3 ga bo'lamiz 9, 3 ga bo'lamiz 3, 3 ga bo'lamiz 1. 3-chi daraja bo'lgani uchun 3ta 3ta chiqarib yuborsak bo'ladi. 3tasi chiqib ketadi, 2ta 2 dan 3ta ekan bittasi chiqadi, 3dan ham 3ta ekan bittasi chiqadi, bilasiz. Endi 512 ni ham xuddi shunday qilib kanonik yoyilma qilamiz. 2 ga bo'lamiz 200 200 nichi bo'ladi? 4 11 5 256 bo'ladi, yana 2 ga bo'lasiz 128, yana 2 ga bo'lasiz 64, yana 2 ga bo'lasiz 32, yana 2 ga bo'lasiz 16, 2 ga bo'lasiz 8, 2 ga bo'lasiz 4, 2 ga bo'lasiz 2, 2 ga bo'lasiz 1. Nechta 2 qatnashyapti? Mana 3 ovdan bitta 2 chiqadi, mana 3 ovdan yana bitta, mana 3 ovdan yana bitta. Demak, ko'rdikki, bundan bitta 2 chiqadi, mana bundan bitta 2 chiqadi, bundan bitta 2 chiqadi. Orada ko'paytirish bor, ko'paytirib olsak 8 chiqa ekan. 512 dan 8 chiqyapti. Mana bundan 2, bundan 3 chiqyapti. Ko'paytirib olsak 6 chiqyapti. Bundan esa 6 chiqyapti, bundan 8 chiqyapti. Ko'paytirib olsak bundan nechi chiqyapti jami? 48 chiqyapti. Yaxshi. Endi 32 ni ham xuddi shunday qilib olamiz. 32 ni kanonik yoyilma qilib olsak 2 ga bo'lamiz 16 bo'ladi, 2 ga bo'lamiz 8 bo'ladi, 2 ga bo'lamiz 4 bo'ladi, 2 ga bo'lsak 2, 2 ga bo'lsak 1. Endi 5 tasini sherik qilib chiqarishimiz kerak. 1 2 3 4 5 ta. Mana bu 5 yo'qdan bitta 2 chiqadi. 243, 243 ni ham shunday qilishimiz kerak. 3 ga bo'lamiz 81, 3 ga bo'lamiz 27, 3 ga bo'lamiz 9, 3 ga bo'lamiz 3, 3 ga bo'lamiz 1. 1 2 3 4 5 ta. Mana bundan bitta 3 chiqadi. 2 chiqyapti va 3 chiqyapti. Ko'paytirib yuborsak mana bundan natija 6 chiqyapti. Ikkovini qo'shib yuboring deyapti. 48 ga 6 ni qo'shib yuboradigan bo'lsak 54 degan natija olar ekanmiz. Bo'ldi, javobi chiqib qoldi. 54. Bu javob A variant. Savollar bo'lsa marhamat, agar savollar bo'lmasa keyingi misollarga o'taman. Ketaversinmi? Xo'p, yaxshi. Men bularni o'chirib tashlayman ruxsatingiz bilan. Screenshot qilish shart emasmi? Uchiraveraymi? Uchiraveray-a? Bo'ldi.
Xo'p, e'tiboringizni qarating, keyingi misol ham xuddi bundan oldingilariga o'xshaydi. Siz mag'zini chaqib olsangiz, shuni o'zi yetarli bo'ladi. Masalan, 28 ga qarang. Hammasi bir xil uslubda ishlanadi. 4-darajali ildiz ostida 3 plus 2 ildiz ostida 2 bor ekan. Maxrajida esa ildiz ostida 2 ildiz ostida, yo, ildiz ostida 2 ning o'zi va plus 1 bor ekan, mana bunday. Hozir siz pastdagi katta ildizga qarasangiz, bu 2-darajali ildiz ekanligini ko'rib turibsiz. Bu 2 ni 2 ga ko'paytirib olsangiz 4 ni beradi. Bundan xulosa qilingki, mana bu bilan buni kvadratlari yig'indisi mana buni bersa, ildiz ostida 2 ni kvadrati plus 1 ni kvadrati 3 ni beram yo'qmi? Bu qisqaradi 2, 1 ni kvadrati 1, 2 ga 1 ni qo'shsak 3. 3 ni berar ekan. Demak, yuqoridagisi ham xuddi shuni o'zginasi degani, orasi plus bo'lsa plusligi, minus bo'lsa minusligi. Ildiz ostida 2 plus 1, ildiz ostida taqsim mahrajam ildiz ostida 2 plus 1 katta ildizda. Bular qisqarib ketsa joyida 1 qoladi degani. Javob 1 A variant bo'lib qoladi. Xo'p, keyingisi ham xuddi shunaqa. Keyingisi 29 o'zingizga. 30, endi 30 da bo'lish o'rniga, bo'lish o'rniga bizga kasr chizig'ini o'rniga bo'lish belgisini qo'yib qo'yibdi. 31 ga o'xshashini ko'rsatib o'tgan edim. Faqatgina men 31 ga o'xshashini men sizga aytayman. Nimada ko'rdik? Ildizni birinchi mavzularda adashmasam. Yo'q, birinchi mavzusida ham emas ekan. İkinci mavzusida. İkinci mavzusidagi 32, 33, 34 misollarda ko'rgan edik 31 ni. Mana hozir ham ko'rib o'taylik. Bir eslatma bo'ladi sizga. Faqat bu yerda bir joyi bor. Mana bu 4-darajali ildizda turibdi. Shuni inobatga olish kerak. Turtinci darajali ildizda. Xo'sh, keyin esa 4.10 ni kubi minus 2.115 ni kubi taqsim 1.195 qo'shilgan 4.10 ko'paygan 2.115. Buni sizga aytgan edim. Mana bir qo'shish bo'lsa, mana bu ikkalasini qo'shasiz. Mana bir ayirish bo'lsa, bu ikkovdan kattasidan kichigini ayirib yuborasiz degan edim. Faqat bitta ildizni ichida bo'lsa, bu yerda hozir bitta emas, 4-darajali ildiz degani qo'sh-qo'sh ildiz degani. Mana bunday katta ildiz bor degan. 4.1 ni kubi minus 2.115 ni kubi taqsim 1.195 qo'shilgan 4.1 10.1 kechirasiz. Va 2.115. Mana hozir bizlar mana bunday shtrix qilib oladigan bo'lsak, buni ichini darhol ishlab olsak bo'ladi. Bir qo'shish bo'lsa, bu ikkovini qo'shasiz degandim. Ammo mana bu katta ildiz bizani kutib oladi. Kichkina ildizdan qutulamiz. Xo'p, ildiz ostida 4.1 ga qo'shasiz 2.115 ni. Bo'ldi. İkkovini yig'indisini olib qo'yasiz. Katta ildiz kutib olyapti. Ichkarisini ishlashni yana qaytarib eslatib o'taman. Ildizlar mavzusini ikkinchi mavzusi hisoblashga oid misollar degan. Hisoblashga oid misollar. O'shandan 32, 33, 34-chi misollar aynan ana shunaqa misollar, faqat virguli yo'q, oddiy sonlarda berilgan. Ishlanishini ham ko'rsatib o'tdim formulalardan foydalanib. Endi bu ikkovini qo'shib oladigan bo'lsak, 4.1 ga qo'shaman 2.115 ni. 5 ni o'zi 1 ga 1 ni qo'shaman 2 bo'ladi. 4 ga 2 ni qo'shaman 6.125 bo'ladi. Ildizda ichida 6.125 bo'lyapti ekan. Bu nimani nima chiqadi deb o'ylaysiz? Agar 625 bo'lganda edi, bundan nima chiqqan bo'lar? 25 chiqqan bo'lar. Hozir bundan 2.5 chiqadi desam tushunasiz-a? Javob qaysi bo'ladisa, A variant bo'lishi kerak. Shuni belgilab ketamiz. Xo'p, bu misollarimiz 100 ta misol bor.
86 deyken. Hazır bizler 32'ye geldik. Nasıl bu ise? Bana şimdi yıkılıp tüketip oramız. Bekara. Elizas'ta. Abi. Ve kubinci dereceli Elizas'ta abi. Ve A kubu etirilgen. Kubinci dereceli Elizas'ta. A kvadrat, kubeygen B kvadrat. Ve yine ildiz asıda A kubeygen B. Ve onun minus birinci derecesi. Bana şimdi bir soru böyle yaptım. Bunu birinci iş kılıp bana bu kavusta içine işlep olamız. Onda hem ildizde içine işlep alışken hareket kılın. Bana katta ildizde içine. Birinci A kere kubinci dereceli ildizde içide A'nı kvadratı A'nı kvadratı ve B'nı kvadratı B'nı kvadratı. Bana bunu alakıda alakıda ildiz kısak bulayım bana. İldiz asıda B, ildiz asıda A kırıp. Mümeyi durup tükür. Ve ildiz asıda A'nı siz bana bunu da yazsanız buladı. A'nı bir taksim ikincisi. B'nı ise B'nı bir taksim ikincisi de yazsanız buladı ildiz turgan bulsa. Çünkü haberiniz var, ildiz kursatkıcı mahraç yazılarıdır. Uzun kursatkıcı dereceki yazılarıdır. Size kele yaptı mı? Asaslar bir hıl bulsa, kup aytırışta dereceler koşuluş gerekliğini bilesiz. Bana bu asaslar bir hıl bulsa, yagona asas kalemiz de derecelerini koşup alışımız gerek. A kup aytırılgen, kubinç dereceli ildiz içi de A'nı yagona söz kalemiz ve B'ni ham yagona söz kalemiz. A'nı derecesi 2'ye koşamız 1 taksim 2'ni. B'ni derecesi ham hud düşündeyip 2'ye 1 taksim 2'ni koşamız. Ben bunu ya 2'te de mahraç birasız çünkü orada kup aytırışıymaz. Kıskartır bir barışke hakkımız yok. Şunun için mahraç birip sop kitap kılıyapmız. A kup aytırılgen kubinç dereceliz aslında. 2'ye 2 tur buladı 1'ni koşsanız A'nın 5 taksim 2'ncisi buladı. Kup aytırılgen B'nin 2'ye 2 tur buladı 1'ni koşsanız 5 taksim 2'ncisi buladı. Bunu ham yana alakıda alakıda mahraçge ildizge alsak buladı. Alakta alakta ilizge olsak, kubinç dereceli ilizasta A'nın 5 taksim ikincisi. Ve kubinç dereceli ilizasta B'nin 5 taksim ikincisi buladı. Bu nima degani qarayın. Bizler bana bunday kaos olsak, hiç kim bizni uruşmaydı. Hop, A kubaytirilgen A'nın 5 taksim ikincisi ve onun neçincisini deb yazsak buladı. Kubinç dereceli iliz turup diyor qarayın. Ha? 1 taksim 3'ncisi deb yazsak bo'ladi. Çünkü xabaringiz bor, ildiz ko'rsatkichi mahrajga yoziladi. Buni ham xuddi shunday qilamiz. B'ning 5 taksim 2'ncisini 1 taksim 3'ncisi deb yozamiz. Çünkü bilasiz, yana qaytarib aytayapman, ildiz ko'rsatkichi mahrajga yozilishi kerak. A ko'paytirilgan, endi bu ikkalasi ko'payadi. 5 ni 1 ga ko'paytirasiz, 5 ni o'zi bo'ladi, 2 ni 3 ga ko'paytirasiz, 6 bo'ladi. Bu ham xuddi shunday. 5 ni 1 ga ko'paytirasiz 5, 2 ni 3 ga ko'paytirasiz 6 bo'ladi. Asoslari bir xilliklar bor. Demak, bular bir-biriga qo'shilishi kerak. Ana birinchi darajasi va qo'shilgan 5 taqsim 6-chi darajasi va b ni 5 taqsim 6-chi darajasi. Bunga 6 ta mahraj bersak, 6 kere 1 6 5 ni qo'shsak a ning 11-chisi bo'ladi. 11-ci taksim 6-ncisi ve B'nin 5 taksim 6-ncisi bularken. Bu biz işledik deyip xursand bo'lishimiz kerak degan joy emas mana shu joyimiz. Şunu manfiyden birinci derecesi turibdi. Mana bunday manfiyden birinci derecesi. Bu ham bunga tegishli bo'ladi, ham bunga tegishli bo'ladi. Bu degani A'nın minus 11 taksim 6-ncisi, B'nin ise minus 5 taksim 6-ncisi degani. Ana endi bu kaosdan çıkan natija bo'lib qoldi. Kaos taşkarısı ise bana bunlar kütüp durup da. Avval siz ikinci iş kılın da Allah'ı da Allah'ı da ildizler gelin. B kub aytırılgan. İşte ben. Tezkar kılsayız hem bula da siz bana bunu da yakıp tezkar kılasız. A'nın 11 taksım 6'ncisi B'nin 5 taksım 6'ncisini minus 1'ncisi yok. Mahrajda bir bor deyimizde 1 taksim A'nın 11 taksim 6'ncisi ve B'nin 5 taksim 6'ncisi. Manfi derece
Derecanı teskari kıladı degani emas. Manfi derece. Asosni teskari kıladı. Asosni teskari kıladı. Bu 11 taksim 6 bu derece bu. Bu 6 taksim 11 kılıp koymaydı. Bizlerge bana bunday turgandan kura. Makhrajga ko'chib ketgandan ko'ra mana bunday oldida manfiysi turgani qulayroq ko'paytirganimiz. Ya'ni qavs ichidagi daraja bilan qavs tashqaridagi daraja ko'paytiriladi. 11 taqsim 6 ni minus 1 ga ko'paytiryapmiz. 5 taqsim 6 ni minus 1 ga ko'paytiryapmiz. Mana shunday. Ko'paytirganimiz qulay. Qavs ichidagi daraja bilan qavs tashqaridagi darajani. Xo'sh, endi men pastdagilarni o'chiraman. İkinci işimiz. Bana ko'paytirishimiz kerak. Alohida-alohida ildiz ostida A va ildiz ostida B. Alohida-alohida ko'pinchi darajaga keldik endi. Ko'pinchi darajali ildizda A, ko'pinchi darajali ildizda B. Xo'p, qavsning natijasiga keldik endi. Mana qavsning natijasi A ning -11/6-si, B ning -5/6-si bo'lyapti. Endi mana bularni men o'chirib yozaman. Siz esa mana shu joydan ko'chirib ketishingiz kerak. Buni o'chiramanda ildiz ostida a emas, 1/2 deb yozaman. Ildiz ostida b emas, 1/2 deb yozaman. Chunki bilasiz, ildiz ko'rsatkichi yozilmasa 2 bor derdik. Mana buni ham bunday deb yozmaymanda, 1/3 deb yozaman. Buni ham 1/3 deb yozaman. Endi esa asoslar bir xil bo'lganliklarini yagona bitta asosga olamanda darajalarini hisoblashtiraman. A asosga olaman 1/2 1/2 qo'shilgan 1/3 mana bu xo'sh ayrilgan -11/6 bo'ldi. Endi esa ko'paytirilgan b larni yagona asosga olaman. B ni birinchi darajasi qo'shilgan 1/2 ayrilgan yo yana qo'shilgan 1/3 endi ayrilgan 5/6. Endi mana bu 6 bo'lish uchun bunga 3tadan makhraj. Mana bu 6 bo'lish uchun bunga 2tadan makhraj. Ana o'shanda a ning umumiy holatda bu ham hammasi 6 bo'ladi. 3 kere 1 3, 2 kere 1 2, ayiru 11 bo'lyapti. Darajasida kasr ishlayapmiz. Xo'p, ko'paytirilgan b ga keladigan bo'lsak, mana bunga 3tadan makhraj. 6 bo'lish uchun bunga esa 2tadan makhraj. Bu birimiz turaversin mayli. Chunki hozir ko'rasiz, bu yerda nimadirlar bo'lib ketadi. Plus mana birni o'zi plus bu yog'iga to'xtaladigan bo'lsak, umumiy holatda 6 3 kere 1 3 plus 2 kere 1 2 minus 5 tenglik mana. Endi 3 ga 2 ni qo'shaman, 5 bo'ladi. 5 dan 11 ni ayirib yuboraman. Minusdan 6 bo'ladi. A ning -6/6 bo'lib qolyapti. Ko'paytirilgan b ni 2 ga 3 ni qo'shaman, 5 bo'ladi. 5 dan 5 ni ayiraman, 0 bo'ladi. 0 ni 6 ga bo'lib yuborsangiz, baribir 0. 1 ga qo'shing 0 ni, baribir 1 ni o'zi bo'ladi. Endi bular qisqarib ketsa, a ning -1-si va b ning 1-si. Manfiy daraja asosni teskari qilishini bilasiz. B ni birinchisi suratda qoladi. Bu esa a imiz oyoq osmondan bo'lib makhrajga tushib ketadi. B/a. Mana shunaqangi javobga to'xtalib qolar ekanmiz. Yo bo'lmasam, aynan shu ko'rinishdagi javob berilyapti, faqat joyi almashtirilgan. B karra a ning -1-si. D variantimizda joy egallagan. Juda ajoyib misol. Screenshot qilib oling. Kerak bo'ladi. Ishlanish yo'llari. O'chirsam maylimi? Savollar yo'qmi? Sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, marhamat. Nechi kishimiz? Jonli efirda. 3ta. Yaxshi, juda ko'pchilik ekanmiz.
Xo'sh, ana endi qarang. 33-misol. 33-misol ham juda ajoyib tarzda berilgan. Kubinch darajali zosda x ni kvadrati plus 2 karra kubinch darajali zosda x plus 1 makhrajda x qo'shilgan 3 karra kubinch darajali zosda x ni kvadrati va 3 karra kubinch darajali zosda x plus 1. Bu yaqqol formula yoyilishlarini beryapti bizlarga. Kubinch darajali zosda x plus 1. Xo'p, yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu formula yoyilishi. Mana bu ham formula yoyilishi. Bu 2 ni bizlar mana bu formulada ko'rganmiz. A kvadrat plus 2 abda ko'rganmiz. Plus b kvadrat. Bunu yozib olamiz, qarang. Kubinch darajali zosda x ni kvadrati 2 karra kubinch darajali zosda x plus 1. Mana bu a'yimiz mana kubinch darajali zosda x va uni kvadrati mana bu yerda esa kvadratsiz kelyapti. A kvadratsiz. Kvadrati yo'q. A b yo'q-ku deyishingiz mumkin. 1 ga ko'paytirdingizmi? Ko'paytirmadingizmi? 1 ga kvadrat qo'yishingiz mumkin. Endi pastdagi 2 ta 3 qatlashgan qaysi formula yoyilishda bor? Eslab ko'ring. A kub plus 3 a kvadrat b plus 3 a b kvadratda bor. B kub demoqchi edim. Mana bular kub. Bu a plus b ning kubi shaklida yopiladi. Buni yozib olamiz. X plus 3 karra kubinch darajali zosda x ni kvadrati kelyapti aylar. B yo'q-ku deyishingiz mumkin. B emas, 1. 1 ga ko'paytirdingiz nima? Ko'paytirmadingiz nima? 3 karra kubinch darajali zosda x. Mana endi o'zi kelyapti. A ni o'zi kelyapti. Bu yerda a ni kvadrat, bu yerda a ni kubi. Nimaga kub yo'q-ku bunda desangiz, kubinch darajali ildiz bilan kub qisqarib ketgan. Chunki a emas, kubinch darajali ildiz ostida x bo'ladi. Plus b kub bo'lish kerak. Apa. Mana bu kvadrat. Mana bu yerda uyqusirab, cha kech bo'ldi-da. 10 dan oshdimi soat deyman. 10 ga yaqinlashdi menimcha. A plus b ning kubi. Endi b ning kubi bo'lish kerak. 1 ga kub kiydirdingiz nima? Kiydirmadingiz nima? Xullas, bizlar formulani yopib oladigan bo'lsak, bu formula mana bunday yopiladi. A plus b ning kvadrat shaklida yopiladi surati. Makhraji esa mana bunday kubi shaklida yopiladi. Faqat a'yimiz kubinchi darajali ildizda x ekanligini yaxshilab bilib qolishimiz kerakda xullas. Suratini yopayapman. Ildiz kubinchi darajali ildiz ostida x plus 1 ning kvadrati bo'ladi. Makhrajda esa kubinchi darajali ildiz ostida x plus 1 ning kubi bo'ladi. Ayrilgan 1 taqsim kubinchi darajali ildiz ostida x plus 1. Bilasiz, bir xilliklar bo'lsak, bular qisqaradi. 2 ta, bu yerda 3 ta. Demak, bu bilan bunda qisqarsa makhrajda bitta qoladi xullas. Chunki suratda 2 ta, makhrajda 3 ta degani. Ikkitasi qisqaradi, suratda 1, makhrajda esa bundan bittasi qoladi. Kubinch darajali zosda x plus 1 ayrilgan 1 taqsim kubinch darajali zosda x plus 1. Bularga javob berib yuborasiz, natija 0 chiqib qoladi. Chunki bular ishora jihatdan qarama-qarshi, ko'rinish jihatdan esa bir xil. Plus minus bular qisqarib ketadi. 0 ushbu javobimiz D variant bo'lib qoladi. Ga qarang. 34-misol. Xo'p, nihoyatda bir ayyorona misol turibdi bu yerda. 4-darajali ildizda pi, qarang, daraja ildizni ichiga kiritilgan. Y 4-darajali ildizda pi. Darajada ildiz dahshat berilgan. X ni 2 karra 4-darajali ildizda pi minus y ni 2 karra 4-darajali ildizda pi. Sizga savol, qachon daraja ko'paytiriladi? Mana bunday 2 karra 4-darajali ildizda pi, 2 karra 4-darajali ildizda pi. Qachonki birinchisini yashang, birinchi daraja qavs ichida, ikkinchisi esa qavs tashqarida. 4-darajali ildizda pi ni qavs ichiga yozganimiz qulayroq bo'ladi. Hozir sababini bilasiz. 4-darajali ildizda pi, 4-darajali ildizda pi taqsim makhraj deysa x ni 4-darajali ildizda pi sini kvadrati ayrilgan y 4-darajali ildizda pi sini kvadrati bo'lyapti. Makhrajdagi ko'rib turibsiz, mana bu formulani o'zginasi a kvadrat minus b kvadrat. Alohida alohida kvadratlari bor va ora ayirish.
Bu quyidagicha yoyilishini bilasiz. Bitta qavs minusdan, bitta qavs plusdan. Xo'p, suratga indamadik. 4-chi darajali jazosida pi minus y-ni 4-chi darajali jazosida pi. Maxrajni esa mana shu formulaga qo'yib ajratib yuboryapmiz. Ana o'shanda a minus b, ya'ni x-ni 4-chi darajali jazosida pi sidan y-ni 4-chi darajali jazosida pi sini ayiryapmiz. Chunki a ni joyida kvadrat ostida nimaki kelsa o'sha bo'lardi. B ni joyida kvadrat ostida nimaki kelsa shu bo'lar. Demak, a bularni joyiga qo'yib chiqyapmiz. Ko'paytirilgan 4-chi darajali x ni darajasida 4-chi darajali jazosida pi plus y-ni darajasida 4-chi darajali jazosida pi. Minusligi suratdagi bilan qisqarib ketadi. Shunda suratda 1 qoladi, maxrajda plusligi qoladi. X ni 4-chi darajali jazosida pi plus y-ni 4-chi darajali jazosida pi darajasi. Mana shunday bo'lib qolar ekan. Bu javobimiz A variantimizda. A variantga qarang. A variantda ko'rsatilgan. D-da minusligi ehtiyot bo'lish kerak. 4-chi daraja turibdi. 35 ga qarang. 35 ham nihoyatda uzun qilib ko'rsatilyapti. 35 ni ishlab olsak bo'ladi. Qolamizmi? Qaysini? Yo, keling shuni ishlab ko'rsatay, chunki bu yerda bir joyi bor. Mana 35-chi misolimiz. A minus b taqsim kubinchi darajali ildizda a minus kubinchi darajali ildizda b plus kubinchi darajali ildizda a b bo'lingan kubinchi darajali ildizda a qo'shilgan kubinchi darajali ildizda b qo'shilgan kubinchi darajali ildizda a ning kvadrati minus kubinchi darajali ildizda b ning kvadrati bo'lingan xo'sh kubinchi darajali ildizda a plus kubinchi darajali ildizda b xullas sig'dimi? Hozir bilsa ham amalladik-ku. Xullas tushunsak bo'ldi-da. Kino olmayapmiz-ku. Darslik olyapmiz. Tushunsak bo'ldi. Mana buni ishlab olamiz birinchi ish qilib. Ya buni nimasini ishlaymiz? Hech narsaga kelmayapti-ku deyishingiz mumkin. Qarang. A minus b taqsim kubinchi darajali jazosida a minus kubinchi darajali jazosida b. Biz maxrajdagiga o'xshatib olish uchun kubinchi darajali ildizga olamizda kubga ko'taramiz. Bini ham kubinchi darajali ildizga olamizda kubga ko'taramiz. Shunda ildiz bilan darajalar, ildiz darajalar qisqarsa, orqadagi vaziyatga qaytib qolamiz. Birinchi ish. Bu esa bizlarga a kub minus b kubni beradi. Uni yoyilishi quyidagicha. Ha, birinchi kichkina ildizi bo'lar, qarang, a kub minus b kubni yoyilishi. Birinchi kichkinasi xuddi mana shu minus bo'lsa minusligi, keyin esa kattasi a kvadrat minus a plus ab plus b kvadrat bo'ladi. Xo'p, lekin bu yerda a ni joyida kubinchi darajali ildizda a berilyapti, b ni joyida esa kubinchi darajali ildizda b berilyapti. Xo'p, ketdik. Demak, shu formulani birinchi kichkina qavsdan boshlaymiz. Kubinchi darajali jazosida a minus kubinchi darajali jazosida b. Endi esa katta qavsga o'tamiz. Kubinchi darajali jazosida a ni kvadrati plus kubinchi darajali jazosida ikkon ko'paytmasi ildiz ko'rsatkichi bir xil. Mana bunday qilib ko'paytirib qo'ysak bo'ladi. Kubinchi darajali jazosida b ni kvadrati. Maxrajda esa kubinchi darajali jazosida a minus kubinchi darajali jazosida b. Shunday qilib maxraj bilan bulari qisqarib ketar ekan. Ana endi yaxshilab e'tibor bersangiz. Shu yerdamisiz? Bitta siz qoldingizmi deyman a? Ikkinchi ish. Mana bu natijasiga buni qo'shib yuborish kerak. Mana natijasi buni qo'shib yuborishim kerak. Kubinchi darajali jazosida a ni kvadrati plus kubinchi darajali jazosida a b plus kubinchi darajali jazosida b ni kvadratiga buni qo'shaman. Qo'shilgan kubinchi darajali jazosida a b. Xo'sh, shunda mana bu ikkalasi qo'shilsa ikkitani beradi. K
Kubinç derecel zosta an kvadratı. Plus, hot şuna kadar ikte. Kubinç derecel zosta abi. Plus, kubinç derecel zosta bana kvadratı. Şimdi bu bize diye bana bu formülayı ishlatish kerak. A plus b'nin kvadratını. A kvadrat plus 2 abi. Plus b kvadrat şeklinde yoyilardi yu. Xuddi şu yoyilishda turibdi mana bu 2 abisi joy-joyda turibdi. Faqat a ni joyida ko'pinch darajali ildizda a, b ni joyida esa ko'pinch darajali ildizda b. Buni yopib olamiz. Yopilishi ko'pinch darajali ildizda a plus ko'pinch darajali ildizda b ni kvadrat shaklida yopiladi. Mana bu shaklda yopib olamiz. Endi shu chiqqan natijani deyapti, bo'ling mana bunga deyapti. Bu 3-chi ishimiz. Bo'lish o'rniga kasr chizig'ini qo'yib keting. Kubinç derecelli zasta a plus kubinç derecelli zasta b'nin kvadratını bo'ling. Mana bo'lish belgisini ge, mana buni qo'ydim. Bu bizaga qausdan chiqqan natijamiz mana bu bo'ldi. Endi shuni bo'layapmiz bunga. Kubinç derecelli zasta a qo'shuv kubinç derecelli zasta b ga. Bir xil narsa ko'rib turibsiz, faqat suratida bittasi qolib ketadi, suratda kvadrat. Kubinç derecelli zasta a plus kubinç derecelli zasta b. Mana shu natija bo'lar ekan bu yergacha. Mana bu yergacha ishladik. Kubinç derecelli zasta a plus kubinç derecelli zasta b bo'ldi. Bu yog'i endi osonroq nisbatan. Bu davomi. Xo'sh, men buni o'chirib tashladim. Xo'p, chunki alohida-alohida kvadrat turibdi, ora ayirish. Boyna, ben bir yerde aytib o'tdim. Bu mana bu formulaga tushyapti. A kvadrat minus b kvadrat. A minus b, a plus b şeklinde yoyiladi, bilasiz. Fakat a ni joyida a emas, b ni joyida b emas. Bunu yoyib yuboradigan bo'lsak, bu nechinchi ishimiz bo'ladi endi? Nechinchidir ishimizda? 4-chi ish ekan. 4-chi ish, o'shan davomi. Mana buni yoyyapmiz, mana tayiga chizganim yoyyapmiz. Kubinç derecelı zasta a minus kubinç derecelı zasta b, bitta qavs minusdan. Bitta qavs plusdan. A plus kubinç derecelı zasta b. Endi bo'lish o'rniga siz kasr chizig'i qo'yib ketavering mana, mana buni bo'lish. Bo'lish bor davomida. Kasr chizig'i mana ana bu yerda bo'lish belgisi. Va mana bu ikkinchi qavs. Kubinç derecelı zasta a plus kubinç derecelı zasta b. Bular qisqaradi mana bu. Shunda minusligi qolar ekan. Kubinç derecelı zasta a minus kubinç derecelı zasta b. Bu yerdagi natija kubinç derecelı zasta a minus kubinç derecelı zasta b. Endi oxirgi ishimiz 5-chi ish. Shu ikkalasini qo'shib yuborish talab qilinyapti. Kubinç derecelı zasta a plus kubinç derecelı zasta b ga. Mana bunga qo'shing, mana orada qo'shish bor. Mana bu yerda qo'shish bor. Qo'shing. Bundan chiqqan natija mana. Bu yoqqa yozdik mana bu narsa. Kub ildizda a minus kub ildizda b. Bular qisqarib ketsa, kub ildizda a'dan bitta, kub ildizdan a'dan yana bitta. Jami 2ta kub ildizda a. Ani aytayap 27 deyapti. 27 ni bu yoqqa keltirib qo'ysak, 2 kara kub ildizda 27. Bundan 3 chiqadi, 2 kutib oladi, 2 kara 3 bo'lib ketadi, 6 bo'lar ekan. 35 ni javobi 6. 6 D variant bo'lar ekan. Buguncha shu yerda tugatamiz.